Rostanam qaynatayni o'g'limikan? Akmalmi? Ha, o'sha. Ay, Rada akam dedi-yu. Voy o'lsin. Endi u ham otasining merosiga sherik bo'ladimi? Bilmadim. Ish qilib qaynatang. Bor merosini eringning nomiga o'tkazib ketgan bo'lsin, iloyim. Barba buni bizga nima foydasi bor? Ha, nimaga foydasi bo'lmas ekan? Eringa degani bu senga degani. Tuba. Bilmadim o'yam. Barba Azamat akam endi men bilan yashamasalar kerak. Yashamasa ana katta ko'cha. Bordi-yu ering bilan ajrashgan taqdiringda ham merosni teng yarmi senga o'tish kerak. Menga qaragin. Ish qilib o'shanda nikohdan o'tayotganingda eringni mulkiga daxldor hujjatga qo'l qo'yganmisan? Bilmadim. Qanaqadir hujjatlarga qo'l qo'yganman, guvohnomani olishdan oldin. Tuba. Anqov. Ertaga advokat so'rab qolsa, qo'yganman deb aytgin. Tushundingmi? Xo'p. Lekin oyi, agar Azamat akam bilan ajrashsam, menga shu meroslar tatiydimi? Voy, nimaga unaqa deysan? A, senga tatimasa, mana bizga tatiydi. Oyi, men hozir boshqa narsalar haqida o'ylayapman. Sen shunaqa deysan, lekin qizim, seni bunga haqqing bor. Hali ering bilan qonuniy ajrashmagansan. Ha, ertaga qamoqdan chiqib kelsa, xudo xohlasa birga yashab ketarsizlar balkim. Bilmadim oyi. Lekin mana bu yerim juda ham g'ash. Xuddi Azamat akam bilan oramiz butunlay uzilib ketgandek. Go'yo ular meni unutib yuborgandek. Menga qaragin, agar shunaqa qilaversa-chi? Kerak bo'lsa, o'zim seni undan ajratib olaman. Keyin seni shunaqangi odamga turmushga berayki, butun umr ichi kuyib, alam qilib o'tib ketsin. O'sha azamating. Hali yigitga beraman, ko'radi. Xotin ko'rmagan bo'ydoqqa uzataman, qarab tursin hali. Ana undan keyin ko'ramiz. Ertaga vasiyatni eshitaylikchi, shunga qarab ish qilamiz. Oyi, agar men Azamat akam bilan birga bo'lmasam, hech kimga turmushga chiqmoqchi emasman, butunlay hech kimga. Nafasingni yel uchirsin a. Nima unaqa deysan? Bitta erga shunchami? Voy, bularni hammasi bir go'r bo'ladi. Aslida bularni odam qilib yurgan biz ayollar bo'lamiz. Agar biz bo'lmaganimizda bu erkaklar hayvondan battar bo'lib ketgan bo'lardi. Bilsang, har qanaqa katta odamni ortida dono bir ayol turgan bo'ladi. Har qanaqa zamonda ham. Tushundingmi? Shuning uchun ko'p vahima qilma. Bo'pti, endi yotib uxlaymiz. Ertaga vaqtli turgizaman. Hovlilarni chiqib suprasan. Eshitdingmi?
paytlar shu xonada Azamat akam bilan birga yashardik. Sizning o'rningizda ular yotardilar. Nima? Yo'q, hech narsa. Yaxshi dam oling deyapman. Ha, bo'pti. Uxla. Ancha ushlanib qoldi ya. Durdon tinchmikan ish qilib. Assalomu alaykum. Xafom yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelinglar. Avvalambor hammangizni Shokir Hamidovichning vafotlari yuzasidan chuqur hamdardlik bildiraman. Ular juda ishbilarmon inson edilar. Ilohim oxiratlari obod bo'lsin. Allah rahmet eylesin. Endi icazatingiz bilen Shokir Hamidovichning vafatlardan oldin yozib qoldirgan vasiyatlarini o'qib eshittirsam. Mening aziz arzandalarim, men sizlarga yozib qoldirayotgan bu maktubni vidolashuv maktubi deb biling va mendan ranjimang. Mening aziz farzandlarim, men sizlarga yozib qoldirayotgan bu maktubni vidolashuv maktubi deb biling va mendan ranjimang. Inson bir kun emas, bir kun baribir bu foniy dunyoni tark etib, boqiy dunyoga rihlat qiladi. Shundoq ekan, men ham ertami kechmi omonatimni topshiraman. Shuni bilib qo'limga qalam va qog'oz oldim. Shu nomani siz jondan suygan farzandlarimga yozib qoldiraman. Mening jujuqlarim, siz mening borlig'im, hayotimning mazmuni sizlar. Hammangizni birdek jondan aziz ko'raman. Mening azamatim, bahodirim, irodam, adolatim. Sizning qatoringizda yana bir dilbandim bo'lishni juda istab qolgan bo'lardim. U ko'pchiligingizga ma'lum bo'lib ulgurgan yana bir farzandim, Akmaljon. Ha, bolajonlarim. U ham biringizga aka, biringizga uka. Meni pushti kamarimdan bo'lgan farzandi jonim. Sizlarni shu iningiz bilan tanishtirishga hech jur'atim yetmadi. Endi yetadi deb tursam, mana endi vaqtim qisqalik qilayotgandek, go'yo umrim payoniga yetadigandek tuyulyapti. Ha, qaldirg'ochlarim, otangizdan o'kinmang. U sizlarni har chand tashlab ketishga ko'zlari qiymasa-da, taqdir beshafqat. Qo'yadi qo'ymay meni qo'ltig'imdan tutkilayapti. Shuning uchun darhol qo'limga qalam bilan qog'oz oldim-da, hali yuragim ko'ksimda urib turar ekan, aqlim boshimda ishlab turar ekan, vaqt g'animatligida so'nggi so'zlarimni siz jondan suygan xola-pollarimga aytib qolmoqchiman. Bu maktubni sizlarga yozib qoldirishimga yana bir voqea sabab bo'ldi. Kecha onangiz Sabohat tushimga kirdi. Ha, o'sha volidangiz, mehriboningiz, u meni bot-bot imladi. Kelmaysizmi endi, dadasi? Zerikib ketdim-ku, dedi. Men qayoqqa desam, yonimga, dedi. Shundan sezdimki, umrim nihoyalab qolibdi chamanda. Kim bilsin, balki bu shunchaki alahlashdir yoki erta taslim bo'lishdir. Bilmadim, ammo nima bo'lganda ham
Men sizlarga ichimdagi dardlarimni aytib qolishga ulgurishim kerak. Qalbim guldastasi bo'lgan aziz jonlarim. Sizlar borsizlar, hali men uzoq yashayman. Balki jonim urushdan to'xtashi mumkin. Balki qonim tomirimda suzishdan to'xtashi mumkin. Ammo ruhim tirik va u doim sizlar bilan birga bo'ladi. Hali ko'p yillar baxtingizni ko'rib quvonaman. Shodligingizni ko'rib yayrayman. Chunki sizdek aziz farzandlari bor otani doim yaxshi nom bilan eslashadi. Garchi u gunohkor bo'lsa ham men sizlar bilan g'ururlanaman. Siz hammangiz mening baxtu iqbolim, shodligu quvonchimsizlar. Aziz bolalarim, sizlarga qiladigan bir ikki nasihatim bor edi. Istasangiz, buni gunohkor otaning o'limi oldidan qilgan tavbat tazarrusi yoxud farzandlari haqqiga qilgan duosi deb qabul qilgaysizlar. Faqat mendan ranjimang. Men bu hayotda topganlarim va yo'qotganlarimni, anglaganim va anglamaganlarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman, xolos. İstesengiz mayli kulak tutun. İstemesengiz mayli dinlemeyin. Lekin şu dünyadan topgan hikmetlerimi siz duru gavharlarımga aytib ketmoqchiman. Zira sizler menden göre on çandan zukka ve danasızlar. Candan aziz şirin şekerlerim, hamişe nafsingizni kuzatin va nazorat qiling. O'limni yodingizdan chiqarmang. Sizga ilm bergan ustozlaringiz uchun Alloh taolodan af va mag'firat tilang. Qabristonlarni, buyuk zotlarni va muborak joylarni ko'p ziyorat eting. Havoi nafslarga va nafsning orzularga qul bo'lgan kishilar bilan birga yurib turmang. Insonlar qalbini og'ritmoqdan ehtiyot bo'ling. Men ham duoyi hayotlaringizni unutmang. Bu nasihatimni qabul eting. Buni faqat sizga xayrli bo'lishi uchun qildim. Ilohim, yaratgan hammangizni gunohlaringizni mag'firat qilsin. Jigar go'shalarim, mendan qolgan mol va davlatni qanday taqsim etishni uzoq o'yladi va o'ylab uning eng katta qismini beva bechoralarga, mazlum va muruvvat talab kimsalarga, bemorlarga qoldirishni lozim topdim va o'z qo'llarim bilan ularni tarqatdim. Sizlardan beruxsat qilgan beboshligim uchun meni afv etgaysizlar. Halollarini sizlarga quyidagicha taqsimot qildim. Otamdan qolgan uyni, ya'ni mana shu o'tirib mening vasiyatimni tinglab turgan hovli joyni kenja farzandim Bahodirga meros qilib qoldiraman. Shahardagi qizim nomiga olingan hovli joyini esa kuyovim Qodirbekning nomiga o'tkazaman. Shahardagi yana bitta kvartiramni o'rtanchi o'g'lim Akmalning nomiga xatlab beraman. Chunki uning oldida men qarzdorman. Mening qo'l ostimdagi korxonani esa hamma aksiyalari bilan birga nisbatligicha uning sobiq rahbari Xotam Nazarovichga xatlab berdim. Bir paytlar men undan korxonasini firib yo'li bilan tortib qolgandim. O'g'illarim, qizlarim, qarorlarimni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agar bu qarorim qaysi biringizningdir ko'nglingizni ranjitgan bo'lsa, meni kechiring. Men sizlarni hammangizni yaxshi ko'raman. Qolgan merosimni esa meros qonun qoidalariga ko'ra hamma farzandlarimga teng taqsimlab berilishini so'rayman. Bolalarim,
Sizlerden so'nggi o'tinchim, akangiz azamatni himoya qiling. Bu hozir temir panjara ichida meni o'rnimda men qilgan gunoh uchun javob beryapti. Axir bu nohaqlik-ku. To'g'rimi? Meni kechiring o'g'il qizlar. Sizlarga risoladigidek ota bo'la olmaganim uchun. Alloh meni chuchuqlarim. Shokir Hamid o'g'li, o'z qo'llarim bilan yozdim va yozgan sana va vaqtimni maktub so'ngida qoldiraman. Turing, sud kelyapti. Rahmat, o'tiringlar. Hammangiz Shokir Hamidovichning so'nggi vasiyatnomalarini eshitdinglar. Agar e'tirozlaringiz bo'lmasa, vasiyatnomani shu bugunoq rasmiylashtiramiz. E'tirozlar yo'qmi? Bor. Menda bor e'tiroz. Oyi, ay quda, nima demoqsan? O'sha kuni Rustam Isroilov oilasi bilan yangi yo'lga ketayotganda, xuddi shu kuni Toshkent shahar postiga uning boshqaruvidagi mashinasi ichida giyohvand moddasi borligi haqida ma'lumot kelib tushgan. Tezkor guruh Rustam Hamdamovich boshqaruvidagi mashinani to'xtatib, tintuv o'tkazgan va haqiqatan ham mashinada 50 gram miqdordagi giyohvand moddasi borligi aniqlangan. Va zudlik bilan Rustam Hamdamovichga qarshi jinoiy ish ochilgan. Tergovda sudlanuvchi unga tuhmat bo'layotganligini ro'kach qilib, uning mashinasidan topilgan giyohvand modda haqida umuman bexabarligini, hatto uning mashinasiga qayerdan tushib qolganligini ham bilmasligini aytib o'tgan. Sudlanuvchi Rustam Hamdamovichning uyi tintuv qilinganda hech qanday shubhali ashyoviy dalil topilmagan. Guvohlarning ko'rsatma berishicha bunday ish bilan shug'ullanmagan va muqaddam sudlanmagan. Rustam Hamdamovich qop ishlab chiqaruvchi korxonasining sobiq rahbari. Ayni paytda u hech qayerda ishlamasligi ma'lum bo'lgan. Xo'sh, sizni eshitamiz. Qanday e'tirozingiz bor? Nimaga endi to'ng'ich o'g'ilga hech narsa yo'q? Oye, jimotir, sal jimotir, charmadakim ha? Aslida eng katta meros to'ng'ich o'g'ilga bo'lish kerak emasmi? Oy, o'lmasam. Menga shuni tushuntirib bera olasizmi? Jimotir dedim. Albatta, tushuntirib bera olaman. Esing degan bo'lsa, o'zingiz jimotir, charmadakim. To'g'ri aytdingiz. Ko'p hollarda merosning katta qismi to'ng'ich farzandga tegadi. Agarda Shokir Hamidovich vasiyatnomani yozib qoldirmaganlarida ham marhumning mol dunyosi hisob-kitob qilinib, hamma farzandlarga teng taqsimlanar edi. Ammo Shokir aka vasiyatnoma yozib qoldirganlar. Bu yerda azamat o'g'illariga hech narsa meros qilib qoldirmaganlar. Faqat qolgan mol-mulkimni farzandlarim o'rtasida meros qoidalariga binoan teng taqsim qilinishini so'raganlar. Bundan kelib chiqadiki, azamat o'g'illari ulush oladi. Bu degani ularga pul tarzida beriladi. Xo'p, qancha ekan o'sha pul? Uy pul yo'qmi? Oyi. Faqat pulmi? Voy. Hech bo'lmasa mana shu hovli joyini bir qismi tegmaydimi kiyovimga? Bechora kiyovim bilan qizim ertaga qayerda yashaydi? O'ldi qining kerak. Yana ijara-majira sarson bo'lib yurishadimi? Voy dada. Bu savolingizga endi opajon men javob bera olmayman. Buni keyin o'zlaringiz hal qilib olasizlar. Ha endi nimani hal qilamiz? Hammasini hal qilib bo'psizlar-ku. Ey, o'chir ovozingni. Kim senga ruxsat berdi gapirishga? O'chir ovozingni. Kim o'tiraysiz ham? Kim o'tirib aldiramasdi? Ay, o'lmasa. To'g'risida? Nima? Shuncha mol-davlat bo'lib turib, kiyovimga hech narsa yo'qmi? Qanaqa vasiyatnoma ekan o'zi bu? Hey. Tur qizim, ketdik. Bularni hammasi yig'ishtirilgan. Oyi, qo'ysingchi. Xabar dedim. Oyi, qo'ying. Ketdik. Oyi, qo'ying. Ketdik. Oyi, nima qilyapsiz? Oyi, qo'ying. Sharmanda qildingiz. Xabar qildi. Kechiring, Irodaxon, kechiring. Haligi kechirasizlar. Shunaqa ham bo'ladimi? Kechiringlar. Mayli.
Xudo. Voy toba. Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, bu 100% uyushtirilgan jinoyat. Rustamning bunga hech qanday aloqasi yo'q va bo'lgan ham emas. Endi hurmatli sudya, aslida o'sha kuni nima voqea ro'y berganini aniq aytib berish uchun sud zaliga guvoh Lola Rasulovani taklif qilishingizni iltimos qilaman. U Rustamning mashinasiga giyohvand moddani kim solib qo'yganini aniq aytib beradi va buni isbotlab ham bera oladi. Marhamat, Lola Rasulovna, guvohlik berish uchun minbarga keling. Yolg'on guvohlik berish jinoyat ekanligini bilasiz-a? Ha, bilaman. Marhamat, oqlovchi. Davom eting. Rahmat, hurmatli sudya. Lolaxon, marhamat qilib, ko'rgan bilganlaringiz haqida gapirib bersangiz. Biz Rustam aka bilan yoshlikdan do'stmiz. Birga katta bo'lganmiz. Oilamiz ham bir-birlarini juda yaxshi bilishadi. Bordi keldimiz bor. Lekin men bilan Rustam akamni o'rtamizdagi munosabat ba'zi birovlarga yoqmasdi. To'g'rirog'i, bizni ko'risha olmasdi. Nuqul o'rtamizga sovuqchilik tushirishga, rahna solishga harakat qilishardi. Rustam akamni bundan xabari bo'lmagan. Lekin doim menga bir inson, agar Rustamga turmushga chiqsang, seni ham, uni ham sog' qo'ymayman deb menga tahdid qildi. Hatto bir necha marta bunga urinib ham ko'rdi, lekin men yo'l qo'ymadim. Doim undan cho'chib yurardim. Rustam akamni bir nima qilib qo'ymasin deb qo'rqdim. Lekin o'ziga aytishga botina olmasdim. Chunki Rustam akamni fe'lini yaxshi bilaman. Qiziqqon. Shuning uchun ularni o'rtasiga sovuqchilik tushishini istamadim. Lekin oxiri shu darajaga yetib bordiki, baribir u niyatini amalga oshirmay qo'ymadi. Men uni yaqinda bilib qoldim. Korxonamizdagi bir ishchidan giyohvand moddasini qayerdan topsa bo'ladi deb so'rab yurganini eshitib qoldim. Shundan keyin Rustam akamning mashinasiga giyohvand moddasini tashlab qo'yganini aniq bildim. Uning maqsadi bizni ayirish edi. Men keyinroq hammasini tagiga yetdim. Demak, siz uni taniysiz va hozir bizga uni ko'rsatib berasiz. Ha. Hozir aytaman. U Qilichev Salom. Dadamning ish boshqaruvchisi. Iya, qizim, nimalar deyapsan? Iltimos, tinchlik saqlansin. Ha, hurmatli sudya. Salom Qilichev Lola Rasulovaning otasining korxonasida ish boshqaruvchi bo'lib ishlagan. Keyinroq Lola qop ishlab chiqarish korxonasiga rahbar bo'lgandan keyin Qilichev Salim ana shu yerga borib ish boshlaydi. Lolaning aytishicha, Salim ularni o'rtasiga nizo solish harakatida bo'ladi. Lekin Lola baribir Rustam bilan aloqani uzmaydi. Shundan keyin Salim Rustamning mashinasiga giyohvand moddani solib qo'yadi va unga tuhmat qiladi. Buni vaqtida payqab qolgan Lola esa ichki ishlar xodimlariga xabar beradi. Yolg'on! Men bunga ishonmayman. Yo'q, Rustam, bu bor gap. Mana isbot. Men buni sudga taqdim qilmoqchiman. Marhamat. Bu Salimni Lolaga yozgan ishqiy maktublari. Salimni Lolada ko'ngli bo'lgan va u doim Rustamdan uni rashk qilgan. Shuning uchun ham bu maktublarni ommaga o'qib eshitirishni lozim topmadim. Shundan kelib chiqib ayta olamizki, haqiqatan ham Salim
o'ta alamzada bo'lib yurgan. Bu haqda so'nggi maktublarining birida agar yana o'shani desang, men uni bir yog'lik qilaman degan mazmunda tahdidli maktublarni ham yo'llagan. Hurmatli sudya, men bu uyushgan jinoyatni sodir etgan haqiqiy jinoyatchini sud zaliga taklif qilmoqchiman. U qo'lga olinganmi? Ha, qo'lga olingan. Sud zali eshigi ortida kutib turibdi. Marhamat, sud zaliga ikkinchi gumonlanuvchi Salim Qilichev kirsin. Salim, joyingizga o'tiring. Marhamat oqlovchi, davom eting. Rahmat, hurmatli sudya. Menga aytingchi, Salim, ishqiy maktublarni Lolaga siz yozganmisiz? Ha, men yozganman. Nima deyapti? Endi menga aytingchi, o'sha kuni siz qayerda edingiz? Guvohlar va rahbariyatingizni xabar berishchi, siz o'sha kuni ishda bo'lmagansiz. Ya'ni Rustam giyofant modda bilan qo'lga tushgan vaqtda. O'sha kuni men Rustamning uyiga borgandim. Qarasam ular qayoqqadir ketishayotgan ekan. Keyin men kuzatishga tushdim. Lolanikiga sovchilikka ketishyapti deb o'yladim. Chunki men Lolani yaxshi ko'raman. Ablah. Men uni ogohlantirdim. Lekin u baribir bilganidan qolmadi. Bu nayrang emasmikan? Keyin esa shu ishni qilishga majbur bo'ldim. Xullas, hammasi jahl ustida bo'lib ketdi. Ablah. Salim, buni qanday qilib amalga oshirdingiz? Iltimos, batafsil gapirib bersangiz. Avvaliga ozgina giyohvand moddasi topdim. Qanday giyohvand modda? Bilmadim. Biroz miqdorda. Gugurt qutisicha bor edi. Uni qayerdan topdingiz? So'rab surishtirib, bittasidan sotib oldim. Xo'sh, keyinchi? Keyin esa qulay fursat topib, mashinasini ichiga solib qo'ydi. Keyin esa militsiyaga xabar berdi. Bundan maqsadingiz nima edi? Rustamni qamatib yuborish. Bo'lishi mumkin emas. Men bunga ishonmayman. Hurmatli sudya, bu yerda qandaydir tushunmovchilik bo'lyapti. Menimcha bu kelishilgan.